Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar, Madaniyat va Ma'rifat telekanalining doimiy muxlislari, tongingiz xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, yana bir go'zal tongda sizga hamrohligimizdan biz ham baxtiyormiz. Ana shu baxtiyorlikni qaysidir ma'noda ekran orqali sizga yuqishini, sizga albatta yaqin bo'lishini istagan holda bugun ijodkorlarimiz tomonidan bir-biridan qiziqarli lavhalar, albatta o'ziga xos sahifalar va albatta samimiy suhbatlar tashkillashtirilgan mana shu lahzalarni o'tkazib yubormaysiz. Suhbatlarda esa o'z ishining ustalaridan kerakli bo'lgan ma'lumotlarni, hayot tajribalarini o'rganamiz, eshitamiz va munosib xulosalar chiqaramiz. Ana shunday ezgu fikrlar bilan, ana shunday yaxshi niyatlar bilan bizga hamrohligingizni his etgan holda bugungi taqdimlarni boshlaymiz. Marhamat. Aziz teletomoshabinlarimiz, har bir tong bizga yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. Shunday ekan, biz ham ijodkorlarimiz bilan birga siz uchun yangiliklar hozirlaganmiz, yangi ma'lumotlar va albatta bugun o'ziga xos mehmonlarimiz bilan uchrashuvlarimiz bor. Bulardan esa siz albatta o'zingiz uchun qimmatli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Dasturimiz mehmonlari O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi, Axborot kommunikatsiya texnologiyalari infratuzilmasini rivojlantirish va axborot xavfsizligini ta'minlash bo'limi bosh mutaxassisi Arslonbek Rahmonqulov hamda Respublika kundalik metodisti Firuza Meliyevalarni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush keldik. Albatta, keyingi paytda o'sha yurtimizdagi islohotlar har bir sohada ko'zga ko'rinmoqda. Ayniqsa, Xalq ta'limi vazirligi tizimida ham o'ziga xos yangiliklar bor, qulayliklar bor va barchasi bu xalqimiz uchun ekanligi aniq. Mana shular bilan tanishtirsangiz, aslan. Ta'lim tizimida hozir juda ham katta o'zgarishlar bo'lyapti. Asosan bu raqamlashtirish bo'yicha. Hozir tizimimizda ERP tizimlar joriy qilingan, bolalarni onlayn birinchi sinfga qabuli joriy qilingan va shu jumladan elektron kundalik, elektron jurnal ham joriy qilingan. Bular albatta shu prezident qarorlari, prezident farmonlariga asosan joriy qilindi. Bugungi kunda 100% maktablarimizda shu elektron jurnal tizimi joriy qilingan. Endi qabul masalasiga to'xtalib o'tsak, aytaylik, ota-onalarni maktab yoshiga yetgan o'quvchilari bor. Ular qay tartibda elektron ro'yxatdan o'tkazishlari mumkin farzandlarini? Birinchi sinfga qabul masalasi bo'yicha bo'lsa, bolasi shu 7 yoshga to'lgandan keyin May maktab tizimi joriy qilindi. Shu May maktab saytiga kirsa, login parol orqali, ya'ni telefonni joylashtiradi va farzandini qaysi maktabga joylashtirishni, qaysi tumanni, hammasini tanlaydi. Tanlagandan keyin u yerga farzandi haqida, tug'ilganlik haqida guvohnomasini nomerini kiritsa, maktab o'z identifikatsiya topib, o'sha maktabga joylashtiradi. Demak, qog'ozbozlikni oldini olish borasida ham bu yaxshi yechim, to'g'rimi? Juda ham. Masofadan turib, endi bundan keyin oldin butun dokumentlarni yig'ib, maktabga borib, buni joylashtirib nima qilmaydi? Masofadan turib buni amalga oshirish mumkin. Bundan tashqari bugungi kunda yana ham o'sha yengillik qilish maqsadida kundaliklar onlayn rejimga o'tdi. Ya'ni avvallari farzandlarimizning kundaliklari qo'llarida bo'lsa, endilikda ota-onalar bemalol uni onlayn kuzatib borishlari mumkin. Qaysi fandan ustozlari ularga qanday baho qo'ydi, qayerda ular maktabdami, darsdami yoki yo'qlamada yo'q ko'rsatilganmi, hammasi ochiq-oydin ko'rinib turadi. To'g'ri-ku, meni e'tiborimni bir jihatda tortdi, ya'ni kundaliklar onlayn tizimga o'tganida ota-onalar uchun, o'qituvchilar uchun balki bu jarayon qulaydir, lekin o'quvchi o'z bahosini nazorat qilish uchun qanday yo'ldan foydalanish kerak? Nazorat qilish uchun hozir uyga vazifa bo'ladimi, dars jadvallari bo'ladimi, shu elektronga o'tgan. Albatta, bu yuqori o'quvchilarda ko'p aksariyatda telefonlari bor. Albatta, telefondan buni ko'ra oladi. Endi yosh o'quvchilar uchun ota-onalari bilan dars qiladi. Ota-onalari turib, necha baho o'quvatdi, o'zlashtirish qanday bo'lyapti, dars mavzulari ertaga qanaqa fandan rejalari bor. Hammasini shu masofadan turib ko'ra oladi. Demak, daftar ko'rinishida endilikda kundaliklar yo'q, to'g'rimi? Yo'q, albatta. Bu yerda asosan boshlang'ich sinflarda ham ko'pincha aytishadi, boshlang'ich sinflar o'qituvchilar bilan gaplashadigan bo'lsangiz, aytishadiki, bizda elektron kundalik qog'oz kundalikdan farq qiladi. Hozircha baho qo'ymaymiz, ota-onalarimiz unchalik kirishmaydi deb, lekin aslida
olib qaraganda birinchi sinflar uchun agar ma'lumotlar o'qituvchi tomonidan to'liq to'g'ri kiritilsa, xuddi qog'oz kundalikni elektron ko'rinishi va juda ham qulay ota-ona uchun. Qaysi kuni maktabga boradigan bo'lsa, bu farzandi har bitta fandan berilgan mavzu va vazifalar to'liq ravishda chiroyli qilib yozib qo'yilgan bo'ladi. Sanani qarshisidagi mavzularga qaragan holda albatta uy vazifalarni to'liq qildirib oborish imkoniyati bor va shu bilan birgalikda qog'oz kundalikdan farqli ko'rinishda elektron kundaliklarda shunaqangi jihat borki, qo'shimcha ko'rinishda elektron darsliklardan foydalanish hamda tizim ichidagi o'qituvchi tomonidan joylashtirilgan video darslardan foydalanish imkoniyati ham bor. O'ylab qarasak, bugungi tezlashgan zamonda, internet har qadamda bizga hamroh zamonda bu yaxshi-ku, lekin baribir o'sha qog'oz kundaliklarni zavqi o'zgacha. Menimcha o'quvchilar o'sha kundalikni ko'tarib o'qituvchining yoniga yugurishlari, baholarni olishlari va vaqti-vaqti bilan unga qarab zavqlanib qo'yishlari ma'noda ha, shuncha beshlarim bordek ko'rib turishlari ham yaxshi edi. Butunlay olib tashlandimi yoki ikkalasini ham bemalol yuritsa bo'ladimi? Yo'q, hozir tugatilgan qog'oz shaklidagi kundaliklar. Lekin siz aytayotgan narsa haligacha bolalarda bor. Ya'ni o'zlar uchun bahosini necha olganligini uyga kelib ota-onasidan so'raydi. Menga o'qituvchim qo'yibdimi bahoni yo'qmi deb. Ota-onasi kirib turib, "Ha, bugun ingliz tilidan 5 olsam bo'lam, ona tilidan 4 olsiz." Omnaqa deb nima edi, ota-ona bilan chambarchas bog'langan holda bahosini muhokama qilish. Va qaysidir ma'noda buning afzal jihati ba'zi holatlarda shunday sodir ham bo'lardi, agarda kundalikda 2 bo'lsa, biz yashirib yurardik ota-onadan. Bu kabi vaziyatlarda yoki bo'lmasa kutilganidan pastroq baho olinganida. Hozir esa ota-onalar beixtiyor farzandlarini nazorat qilishlari mumkin. Lekin o'sha Umidaxon siz yuqorida ta'kidlab o'tgandek, aytishadi-yu, elektron kitobni o'qigandan ko'ra, kitobni qo'lda ushlab, uni his qilib o'qigan boshqa deyishadi. Endi aslida-ku har ikkisining ham afzal jihatlari bor. Lekin o'sha qabul qilingan me'yorlar o'ziga xos tarzdagi natijalarni ham belgilab beradi. Siz aytgan zavqli tomoni, bizda yangi kundalik mobil ilovasi bor. Kundalik Family deb nomlangan ota-onalar uchun. Xuddi siz aytgan zavqqa bera oladi deb o'ylaymiz. Sababi tizimni ichida shunaqangi imkoniyati borki, bola har bitta fandan nechinchi o'rindaligini ko'ra oladi. Misol uchun, ya'ni darajalar belgilab beradi. Albatta, albatta, algebradan 1-chi o'rinda yoki geometriyadan 4-chi o'rinda, boshqa fanlardan tarixdan 10-chi o'rinda va hokazo va hokazo va umumlashgan ko'rinishda bittada umum sinf bo'yicha bolani reytingi. Umumiy sinf bo'yicha 1-chi o'rinda, umumiy sinf bo'yicha 3-chi o'rinda. Masalan, mana o'zimni farzandlarim o'zida telefon bo'lgan sababli olgan bahosidan keyin birpasda kundalikka elektronga qaraydi. Sababi oyjon deydi, "Men nechinchi o'rinda ekanman, bugun pastga tushib ketdimman, bugun tepaga chiqqanman, ertaga ko'proq harakat qilaman" degan mazmunda mana shu kundalik Familydan xuddi shunaqa siz aytgan zavq bilan foydalanishadi. Va bu ham o'z-o'zidan o'quvchiga g'ayrat bag'ishlaydi. Chunki o'sha avvallari qog'oz kundalikda buning imkoni yo'q edi. Ya'ni kim qaysi o'rinda, kim qaysi darajada o'rganyapti, kim o'zib boryapti, kim orqada, buni aniqlash imkoni yo'q edi. Shunchaki biz bugun 5da 5 oldim, 4da 4 oldim degan sanoqlar bilan atardik xolos. Bu jihati lekin afzal bo'pti. Meni havasim keldi masalan. To'g'ri, albatta bugungi aynan internet rivojlanib borayotgan davrda bu kabi qulayliklar hammasi o'sha xalqimizni vaqtini tejash uchun, vaqtida farzandlarini nazorat qilish uchun va hammasi ularni kelajagi uchun joriy qilingan. Mana elektron kundalikni to'lovi ham bor. Ko'pchilik ota-onalarimiz endi ular tomonidan aytilgan pullik bo'lmasa bo'lardi deyishyapti-yu, lekin o'ylab qarasak, bu 1 yilga 8000 so'mni tashkil etar ekan. Albatta, shunchaki qog'oz kundalikni olib berganda ham undan yuqori miqdorda. Qog'oz kundalikni 8000 ga bermaydi. Bermaydi. Qog'oz kundalikni taxminan 20-25 ming so'mlar atrofiga xarid qilishingiz mumkin. Taxminimcha, endi u ham. Lekin bu afzal jihatlarini yaxshigina qoplay oladi. Chunki u yerda biz ko'rishimiz mumkin elektron darsliklar, reyting tizimi va bu shunchaki amalga oshirilmaydi nazarimda. Yana bir afzal tarafi bor, xavfsizlik masalasi, ya'ni ota-ona o'sha kundalik Family ichida kundalik tracker degan tizim joriy qilingan. Farzandida agar gadjet yoki telefoni bo'lsa, geolokatsiyasi yoqilgan bo'lsa, farzandini qayerda yurganligini ham. Qulaylikda bu, zamon texnologiyasi unumli foydalanish desak bo'ladi.
Topa doğru. Lekin ko'pgina ota-onalarimiz, mana biz kuzatyapmiz, hali bu ilovadan xabari yo'q. İloji bo'lsa mana shu narsadan har bitta ota-onalarimiz xabardor bo'lsa yana ham xursand bo'lardik. Hamma ota-onalar ham mana shu o'zining farzandini tizim orqali nazorat qilib borsa, chunki hozir deyarli barchada telefonlar, gadjetlar mavjud. Va yana ham ta'limga qanaqadir o'zligini hissaligini qo'shgan e'tibor. Aslida ham mana shu niyatda biz sizni bugun studiyamizga chorlaganmiz. Keling, o'sha platformalarni takroran o'sha izohi bilan teletomoshabinlarimizga yana bir bor taqdim etsak. Demak, bizda hozircha qo'shimcha ravishda kundalik ota-onalar uchun web kundalik varianti mavjud. Web kundalik varianti bu yiliga 8000 so'mni tashkil etadi. Ushbu kundalik tarkibida ota-ona uchun o'sha farzandini baholari, farzandini o'sha hatto mana hozir web varianti ham chiqyapti, o'sha sinfdagi reytingi, fan bo'yicha reytingi kiritilyapti, joriy etilyapti ham. Undan tashqari, agar o'qituvchi tomonidan to'liq mavzular to'liq kiritilgan bo'lsa, hatto prezentatsiyalar, taqdimotlar, video darslar joylashtirilishi mumkin. Shu bilan birgalikda qo'shimcha onlayn vazifalar, Zoom darslari tashkil etish imkoniyatlari mavjud ana shu web variantdagi kundalikda. Uni yuklab olish manzillari haqida izoh beraylik. Yo'q, yuklab olinmaydi. Bu Google orqali shunchaki kundalik.com yozuvini teriladi va undan keyin kundalikni platformasiga o'tadi va har bitta maktab tomonidan login parollar ota-onalarga taqdim etiladi. kundalik.com eslab qolishga harakat qiling. Albatta, kundalik.com deb yozish kerak bo'ladi Google'ga va undan keyin mana shu platformaga o'tgandan keyin login va parol oynalariga yozib o'tish kerak bo'ladi. Login hamda parol. Login parolni yozib tizimga kirgandan keyin buni asosan sinf rahbarlari taqdim etadi. Sinf rahbar taqdim etgan login paroldan keyin o'zi tizim ichiga kirganda u bir qancha bo'limlari mavjud. O'quvchini kundaligi, ota-onalar o'zaro yozishadigan alohida sahifasi mavjud, o'quvchi va ota-ona tomonidan hamda o'qituvchilar bilan to'g'ridan-to'g'ri yozish mumkin va undan tashqari alohida video darslarga o'tish mumkin. Alohida har bitta fandan taqdim etilgan, aynan Xalq ta'lim vazirligi tomonidan ekranlarda namoyish etilgan onlayn maktab, albatta, onlayn maktab tizimida taqdim etilgan to'liq barcha video darslardan bemalol mana shu kundalik ichida foydalanish imkoniyati bor. Va undan tashqari bizda kundalik family qo'shimcha ilovamiz mavjud ota-onalar hamda o'quvchilar uchun. Bu mobil ilova juda ham qulay. O'zini 4tagina sahifasi bor. Kirganda birinchi maktab haqidagi xabarlar ko'rinadi. Ikkinchi sahifasida o'quvchini dars jadvali, uy vazifalari aniq ko'rinib turadi. Uchinchi sahifasida asosan o'sha o'quvchini har bitta fandan reytingi ko'rinadi. Va uni yuqori qismida birinchi sahifada ham mana shu umumiy sinf bo'yicha o'quvchini nechinchi o'rindaligi ko'rinib turadi. Va o'sha 3-chi sahifani yarmida chorak baholari bilan ham tanishish mumkin. Eng e'tiborli jihati o'qituvchi baho qo'ygan zahoti, yo'qlama belgisini qo'ygan zahoti mana shu tizimda o'zini aksini topadi. Va ota-ona o'sha paytda o'zida tezkor o'sha bahoni ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi. 4-chi sahifasi profil bo'limi hisoblanadi. U yerda o'sha qo'llab-quvvatlash markazi bilan aloqada bo'lish hamda tizimni tilini o'zgartirish imkoniyati bo'ladi. Bugungi kunda albatta tizim yo'lga qo'yilganiga mana qari ko'p bo'lmadi, lekin o'sha aynan ishlatayotgan maktablar, o'sha o'qituvchilar tomonidan qay darajada qabul qilindi, qanchalik qulay ekanligi isbotlandi. Fikrlar qanday bo'ldi? Qo'llanish darajasi va foydalanuvchilar ularga ma'qul keldimi? Ularga qulaymi bu o'qituvchilarga aynan? O'qituvchilar uchun internetsiz baholash imkoniyatini beruvchi kundalik teacher mobil ilovasi mavjud. Masalan, maktablarda shunaqangi bo'lishi mumkin. Mana aytib o'tdik, har bitta maktabga Wi-Fi zona tashkil etilgan, optik tola yetkazib berilgan. Mana shuni natijasida har bitta maktabda internet bor, lekin maktabni har bitta nuqtasiga yetib bormasligi mumkin internet. Lekin o'qituvchilar o'zini qo'llaridagi mobil qurilmalari, gadjetlari yordamida mobil ilovaga, ya'ni o'qituvchilar uchun kundalik teacher deb nomlangan mobil ilovaga ulangan holda o'qituvchilar o'sha o'quvchilarni joyida, o'sha dars jarayonining o'zida 30 sekund
davomida baholashni amalga oshirib, telefonini bir chekka olib qo'yib, keyin darsini bemalol o'tishi mumkin bo'ladi. 6 soat, 5 soat darsi bo'lsa, o'sha internetsiz baholashni amalga oshirib, bir chekka olib qo'yib, darsini bemalol o'tadi. Darsi tugagandan keyin Wi-Fi zonaga borib, bittada sinxronlashtirish yo'li bilan barcha baholarni tizimga ko'chiradi. Ha, demak, baholarni dars davomida qo'yib borish va darslar yakuniga yetgandan keyin uni yuklab joylashtirish mumkin. Qo'shimcha berilgan imkoniyatlar natijasida bemalol dars jarayonida internetni yoqib qo'yib, baholashi mumkin. Endi har qanaqa holat bo'lishi mumkin. Chekka hudud hududlarda shunaqangi hududlar bo'lishi mumkin, balki internet ushamaydigan joylar bor. Ana o'shanda maktab internetidan foydalanib, aynan maktab Wi-Fi zonasidan foydalangan holda elektron jurnalni bemalol yuritish imkoniyati mavjud. Tushunarli. Va bizni tomosha qilayotgan o'quvchilar, ularning ota-onalari va ta'lim sohasida faoliyat yuritayotgan o'qituvchilar, maktab mutasaddilari umid qilamizki, batafsil ma'lumotlarni dasturimiz orqali qabul qilishdi va sizlarga berilgan batafsil ma'lumot uchun o'z tashakkurimizni bildiramiz. Chunki shaxsan men uchun ushbu ma'lumotlar yangilik bo'ldi va teletomoshabinlarimiz orasida ham bu yangilikdan unumli foydalangan qadrdonlarimiz bo'lsa, biz baxtiyormiz. Katta rahmat. Biz sizni faoliyatingizda omadlar tilaymiz. Bu o'sha ta'lim sohasidagi islohotlar, yangilanishlar, yangiliklar barchasi xalqimizni hayotini yana ham farovonlashtirish uchun bu yo'lda yetakchi ekanligingizdan xursandmiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling.